Assalomu alaykum do'stlar. Bugungi videomizda xuddi Telegraph saytiga o'xshagan yana bir teletype saytini taklif qilamiz. Tushuntirib ko'rsatib o'tamiz. Sayt manzili teletype.in. Sayt manzilini videoni ostidan ham olishingiz mumkin, opisaniyada ham yozib qoldiramiz. Bu saytda ham xuddi Telegraph saytiga o'xshab, o'sha o'zingizni postlaringizni blogingizni yaratishingiz mumkin bo'lyapti bu yerda. Anchayin imkoniyatlari Telegraph'ga nisbatan ko'proq desak ham bo'ladi. Hop, ishni boshlash uchun Начать пользоваться'ni bosamiz. Bu yerdan registratsiyadan o'tib kirish kerak ekan yoki Facebook, Google, Telegram yoki Twitch akkauntlaringizdan foydalanib kirishingiz mumkin. Men Google akkauntimdan foydalanaman. Kirish uchun Google'da tanlayman. Bu yerdan agar sizda bir nechta Google account bo'lsa, qaysi birini tanlash kerakligini ko'rsatadi sizga. Men o'zimni Google accountimni tanladim. Endi bu yerda o'zingizga biror xil username tanlaysiz. Misol uchun men bunday nomlayman: Создать блог. Bo'ldi, mana blogimiz yaratildi. Endi bu yerda nastroykasini ko'ramiz. Nastroyka. Nastroykadan siz o'zingizga username, ism, familiya, agar siz elektron pochta bilan ro'yxatdan o'tgan bo'lsangiz, alohida bularni kiritishingiz kerak. O'zingiz haqingizda qanaqadir ma'lumot qo'yishingiz kerak bu yerga. Birorta saytni admini bo'lsangiz, shu joyda saytingizni manzillarini qoldirasiz. Men esa mana bu YouTube manzilimni qoldirishga harakat qilib ko'raman. YouTube manzilimizni qo'ydik. Xo'p, bizda postlarimiz qanaqa ko'rinishda bo'ladi? Mana shunda yoki ro'yxat ko'rinishida. Hozircha mana shunday holatda qoldiraman. Kommentariya yozish, avtorlarni ko'rsatish, krasivi aboy na dashboard. Buni ham yoqib qo'yamiz. Сохранить qilamiz. Bo'ldi, сохранить bo'ldi. Endi avtor bloga. Blogda avtori kim bo'lsa, o'sha haqida bu yerda yoziladi. Hop, domen i analitika. Agar siz o'zingiz shaxsiy domeniniz bo'lsa, domeningizni bu yerga menimcha bog'lash imkoniyati bo'ladi. Kategoriya. Bu yerga misol uchun web deb yozamiz, tanlaymiz. Telegram. Telegram bot. Windows deb qo'yilik, Windows 10 emas. Mana shu mavzularda bizlar o'zimizni postlarimizni yaratamiz. Hozir men 4 ta post qo'shib oldim. Profil. Profilingizdan o'zingizni Facebook, Telegram, Twitch akkauntlaringizni biriktirib qo'yishingiz mumkin. Bu yerdan blogni o'chirib tashlash mumkin ekan, chiqish imkoniyatlari bor ekan. Ikkita tilda, ingliz va rus tillarida blogdan foydalanishingiz mumkin. Endi bu personalli blog deb turibdi. Birinchisini ko'ramiz. Mana birinchi blog. Agar xohlasangiz yana qo'shimcha blog yaratishingiz mumkin. Bu yerda nickname yozib. Hozircha menda bitta blog yetarli. Hop, endi mana shu blogni o'ziga kiramiz. Blogni o'ziga kirganimizda mana podpischilarimiz soni 0 ta. Hech qanaqa statiyamiz yo'q. Web haqida, Telegram haqida, Telegram bot, Windows va secretni Chernovik. Hech qanaqa postlarimiz hozircha yo'q. Endi postlarni birini ketin yozishni boshlaymiz. Bu yerda xuddi masalan YouTube'dagi blogingiz bor yoki bo'lmasa birorta saytda, Telegramda qanaqadir kanalingiz bor, blogingiz bor. O'shanday qilib bu saytda o'zingizni blogingizni ochishingiz mumkin. Endi novi statiyani bosaman. Yangi statiyani boshladik bizlar. Windows hamda Windows 10 operatsion tizimi. Bo'ldi, bu yerda matn yozamiz. Windows 10
Mana shunday matn yozsak bo'ladi. Endi bu yerdan plusni bosadigan bo'lsak, zagalovok. Zagalovok 2 3 ro'yxat, raqamli ro'yxat, sitata, kod, razdilitel bo'luvchi, rasm, hashtag, frame, YouTube'dan video qo'yish imkoniyati bor, Vimeo'dan, Twitter'dan kerakli narsalarni qo'yish imkoniyati bor ekan. Endi birdan zagalovok 2 ni bosib ko'ramiz. Bu sar lavha 2 qo'yamiz. Buni o'sini kichraytiramiz. Enter bosamiz. Keyingi qatorga o'tiladi. Yana normal holatiga keldi. Şimdi rasm qo'yib ko'ramiz. Rasm izobrajeniye. Kompyuterimizdan kerakli bo'lgan rasmni tanlaymiz. O rasm bir de yo'q ekan. Rabochiy stoldan rasm tanlab ko'ramiz. Texnicheskiy raboty degan rasmni tanlayman. Rasm juda ham katta bo'lib ketdi. Rasmni maydalashtirish imkoniyati bor. 1 2 mana. Agar shirina kolonka agar svoy razmer qiladigan bo'lsangiz, bu yerdan burchakdan xohlaganingizcha kichraytirish, kattalashtirish imkoniyati bor. Pod zagalovok bu yerda yozsangiz bo'ladi rasm haqida. Rasm haqida. Texnik ishlar deb qo'yamiz. Endi ro'yxat yaratamiz. Ro'yxatimiz nima bo'lishi kerak? Ro'yxatimiz zagalovok 3 qo'yamiz. Sohalar deb qo'yamiz. Qaysi sohalar bor? Misol uchun bizda YouTube kanalimizda web dasturlash, Telegram, kompyuter tarmoqlari, shu kabi sohalar bor. Enterni bosib ketyapman hozir. Endi video qo'yishga harakat qilamiz. Videoni qanday qo'yish mumkin? Video qo'yishdan oldin birinchi YouTube kanalimizdan video deb zagalovok yozib qo'yamiz. YouTube kanalimizdan video, YouTube kanalimizga o'tamiz. Xo'p, kanalimizda mana shu videoni manzilini olamiz. Xo'sh, podelitsiya. Assalomu alaykum do'stlar, bugungi videomizda sizlarga yangi kopirovat qildik. Mana shu joyga YouTube'ni tanlaymiz, manzilini qo'yamiz, enter bosamiz saqlash uchun. Videoni o'lchamini ham siz o'zingiz xohlaganingizdek katta kichik ko'rinishga keltirishingiz mumkin. Mana shunday holatda qoldiraman. Yaxshi, menimcha normal holat shu bo'lsa kerak. Yana nima qoldi? Raqamli ro'yxat qolibdi. Hop, zagalovok 2. Raqamli ro'yxat. Bu yerda yozamiz. Raqamli ro'yxat 1-chi 2-chi 3-chi mana shunday qilib raqamli ro'yxat yaratish mumkin. Endi hop, oddiy matn tekst yozib ko'ramiz. Bu matn qalin deylik, keyin kerakli matnni belgilaymiz. B ni bosamiz, matn qalin bo'ldi. Bu matn esa yotiq. Yotiq qilish uchun I ni bosamiz. Bu matn esa tagida chizilgan.
belgileyimiz. Mana tagida chizilgan. Xo'p, bunu belgilab ustiga chizilgan qilamiz. Chiziq tortilgan, ya'ni xohlasangiz shu matnni o'zini to'liq hammasini belgilab turib, buni sitataga aylantirishingiz mumkin, qalinlashtirishingiz mumkin. Sitatani yo'qotamiz. Bo'ldi, mana shunday ishlashingiz mumkin. Hop, yana bir narsa qolyapti. Havola qo'yishimiz kerak. Tak, bizning Telegram kanal. Bizning kanal. Bizning Telegram kanal, YouTube kanal. Yaxshisi Telegram, YouTube deb qo'yilik. Telegram, YouTube. Mana Telegram, YouTube. Telegramni belgilaymiz. Telegram kanalimizni manzilini olamiz. Telegram kanalimizni manzilini kopya qilamiz va mana shu joyda zanjirchani bosamiz. Qo'yamiz. Enter bosamiz, saqlanadi. Mana Telegram kanalimizni manzili. Endi YouTube kanalimizni manzilini olamiz. Belgilab, yana zanjircha stavit qilamiz, shu joyga qo'yib enter bosamiz. Bo'ldi, mana Telegram va YouTube kanallarimizni manzillari ham saqlandi. Mana shu tartibda siz o'zingizni sitatangiz nimaya postlaringizni yaratasiz. Mana nastroykaga kirasiz, kommentariyaga dostup, dostup tolka tsilka, tsilka bilan emas, hamma uchun ochiq holatga keltiramiz, sharing tsilka. Agar foydalanuvchilar ko'rganda mana shunday holatda ko'riladi. Tsilka buni manzili. Siz xohlasangiz o'zingiz xohlagan manzilni qo'yishingiz mumkin. Masalan, uchun Windows 10 deb qo'yasiz. Bo'ldi. Kategoriya qanaqa kategoriyaga to'g'ri keladi bu? Windows degan kategoriyaga to'g'ri keladi. Birortasini tanlashingiz kerak ekan. Так, удаление. Bu statyani o'chirib tashlash. Управление. Kerak bo'lsa, agar sizda kategoriya yo'q bo'lsa, bu yerdan qo'shish imkoniyati bor. Bo'ldi. Endi publikovать. Statyamiz publikatsiya qilindi, ya'ni e'lon qilindi. Поделиться'ni bosib, bu yerdan скопировать ссылку'ni bosib, o'zingizni kanalingizga qo'yishingiz mumkin. Mana test kanalga olib kelib tashlaymiz. Bo'ldi, mana statyamiz yuborildi. Agar kimda-kim bu test statyani o'qimoqchi bo'lsa, shu manzildan kirib, bemalol mana shu statya bilan tanishishi mumkin, o'qishi mumkin. Mana o'zini kommentariyasini qoldirishi mumkin, agar xohlasa, fikri bo'lsa. 2 marta ko'rilibdi, nechtadir javob, bugun qo'yilganligi, avtor kimligi. Shu kabi ma'lumotlar bu yerda aks ettirilyapti. O'zingizni teletype'dagi sahifangizga o'tish uchun bu yerni bosasiz. Teletype'dagi sahifangizda mana bitta statya borligini ko'rsatyapti. Hozircha teletype blogi haqida mana shu. Agar qo'shimcha savollar, takliflar bo'ladigan bo'lsa, yana video qilib javob berishga yoki savollaringiz bo'lsa, kommentariyada qoldirsangiz, javob berishga harakat qilamiz. Kanalimizdan uzoqlashmang, YouTube, Telegram kanallarimizga a'zo bo'lib qo'ying, videolarimiz ostida like bosing, kommentariyalar qoldiring, kanalimizni qo'llab-quvvatlang. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.